Direktor Nodira Xonlar Akademiya ijodiy klubi 1 yanvar munosabati bilan o'z ishtirokchilari sizni chin qalbimdan tabriklayman. Bayramingiz muborak bo'lsin. Ishtirok uchun katta rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Shirin klub Nodira xolari sizni 14 yanvar bilan tabriklaydi. Bayramingiz bilan. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugungi bayramingiz bilan Novda nihollari akademik ijodiy klubi chin qalbdan tabriklaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan Novda nihollar akademik klubimiz nomidan sizni tabriklaymiz. Assalomu alaykum, aziz ustoz. Bugungi 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimizdan Novda nihollari akademik klub nomidan muborakbod etamiz. Sog' salomat bo'ling. Barchasi bugun Novda nihollari akademik klub a'zosidan bugungi bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz, domla. Katta rahmat. Alaykum, sizni Novda nihollari akademik klub bilan barchamiz bayram bilan tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Bayraminglar bilan tabriklaymiz. 14 yanvar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Novda nihollari ijodiy klub to'garagimizdan sizni 14 yanvar bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Charchamanglar, ishlaringlarga omad. Alaykum, hurmatli ustozlar, sizlar bayraminglar bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Novda nihollari akademik klub nomidan hammanglarni tabriklaymiz bayram bilan. Omadinglar bersin. Yurt tinchligi uchun kechib uyqudan, voz kechib halovat, shirin tuyg'udan. Sarhadlarda turgan ey mard o'g'lonlar, dilda sharafu shon sizga muborak.